Starbucks boykot sababli Koreyadagi 2000 dan ortiq filialini yopdi. Starbucks Koreya 2000 dan ortiq filialini vaqtincha yopishga majbur bo'ldi. Bunga may oyida o'tkazilgan Tank Day nomli reklama kampaniyasi sabab bo'ldi. Gap shundaki, kompaniya SS Tank deb nomlangan termoslarni reklama qilish uchun 18 may sanasini tanlagan edi. Ammo aynan shu sana Janubiy Koreya tarixidagi eng fojiali voqealardan biri. 1980-yilga Gwanju qo'zg'oloni va uning qonli bostirilishi yodga olinadigan kun hisoblanadi. O'sha paytda harbiy hukumat demokratiya tarafdorlari namoyishlarini tanklar va qo'shinlar yordamida bostirgan. Yuzlab odamlar halok bo'lgan. Starbucks esa tank so'zini shunchaki katta hajmli termos mahsulotlari nomi sifatida ishlatmoqchi bo'lgan. Biroq kompaniyaning nomi, sanasi va reklamadagi ayrim iboralar koreyaliklar tomonidan Gwanju fojiasiga ishora sifatida qabul qilindi. Ayrim